Ja, og han er nok. Hvad er det for en nok laps. Mas nok til telefonen, men den til telefonen der. Mas nok til utsyn telefonen, han er kmat kmat det er sådan bør orden orden af skal så tal med det sunge. Det er også orden på sådan. Bundan ham orden på sådan du. Bør halk mazak sun. Men man også sådan, mas utsyn telefonen, man absolut ikke kunne det. Komplekt desa nashniga batareykasi nazarat qilingan. Agar esa telefon bilan o'qib ko'ramiz. Telefonimizni qarang, telefonimizni. Kamera ham katta-katta chiqadi-ku. Yo'q-yo'qariga bir daqiqa xizmat qilar edi. Menular ham juda ham zo'r, hamma funksiyalar bor. Buni narxini ATG 250 ming so'm qo'ydim. Qaytarib aytaman, 250 ming so'm. Dastlabki xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Hammasi smartfon do'konlarida kelaverasizlar.